Assalomu alaykum. Bugun laza tayyorlaymiz. Laza, lozer, achchiq har xil nomlar bilan ataladi. Bizda laza deyiladi. Quyuqqina juda ham mazali bo'ladi oddiy usulda. Men birdaniga ko'p yopolmaganim uchun askindadan olib kelib yopaman va kichkina bankachalarda yopaman. Chet eldagi qizlarimiz uchun juda ham oddiy va oson usulda yopiladigan laza tayyorlab ko'ringlar. Quyuqqina shirin bo'ladi. Achchiqroq ovqat xohlagan paytda ovqatga ham ishlatsa bo'ladi. 1 kilo qizil bolgariski, 1/2 kilo qalampir, ozgina chesnok va 2-3 dona pomidor to'g'radim. Hammasini blenderdan chiqarib olamiz. Mana blenderdan hammasini chiqarib oldim. Endi qozonimizga yopib qo'yamiz. Yog'li xohlasanglar ko'proq, yog'siz xohlasanglar kamroq qo'yaverasizlar. Qozonimizga yog'ni qo'yib, chesnogimizni yarmini solib qovurib olamiz. Ko'p qovurmaymiz, ozgina qovurib olsak hidi chiqishga bo'lsa bo'ladi. Yarmini solamiz, yarmini oxirrog'ida qaynab chiqqandan keyin oxirrog'ida solamiz. Endi hammasini solib aralashtirib qo'yamiz. Tabilaga ko'ra tuz solasizlar. Endi boyagi chesnogimizni qo'ygan hammasini solaramiz. Qaynab chiqadi. Yarim soat qaynatdim. O'rta olovda yarim soat qaynatamiz. Quyuqqina juda ham rangi ham chiroyli chiqdi. Quyuqqina bo'ladi. Yog'ini ko'proq solsanglar, yog'liqqina juda ham nonlar bilan juda ham shirin bo'ladigan bo'lib chiqadi. Mana bankalarim kichkinaligi uchun men qasqondan bog'lab olaman. Qaynab turgan holida issiq bankalarimizga quyamiz. Olovni past qilib qo'yib, qaynab turgan holida bankalarga qo'ysanglar, yana ham ishonchli, yana ham otmaydigan bo'lib yaxshi turadi. Tayyorlab ko'ringlar, juda ham yaxshi bo'ladi.